Nima qilib o'tiribsan, palakat? Ha. Ye, ye. Qanday? Yaxshimi? Ya qidirmagan joyim qolmadi. Yana poyezd sanab o'tiribsanmi? Nima qilibdi poyezd sanasa? Men yaxshi ko'raman poyezd sanashni. Poyezdlarni sanash meni bir hobbiyim-ku, do'stim. Ya hobbiyda Xursand bo'laman. Ha, mazza qilaman. Ko'p gapirma. Xullas, tezroq oldimga tush. Qumsoat shifoxonaga tushib qoldi. Borib havoraylik, yur, tezroq yur. Nima olamiz? Hech narsa olmaymiz. Ye, do'stim, shifoxonaga boryapmiz. Bo'lmaganda ikkita non olaylik. Oldin ko'raylik. Qo'y noningni, qanaqa kasal ekan, bir narsa yeydimi yo'qmi? Ha, undan keyin ana shifoxonani oldida qancha oshxona bor. O'sha yerda bir narsa olarmiz. Oldin o'sa havoraylik, yur oldimga tush. Do'stim, Afrosiyob hozir o'tib ketadi mana shu yerda. Rosa tez o'tib ketyapti, hech sanalmayapman. Shuni bir sanab olay, sen ham bir yordam berasan-da. Botib bir uraman sanash qo'ysa, olib ketsa-chi. Qanaqa bola bu bola ya? Oy oyijonim. Oy. Oy Xudo. Shukurlar ham bormidi? Oy men tug'ilgan kunga bormay o'lay. Ay. Onajon. Onajon. Ya, Qumsog'at aka, yaxshimisiz? Ha, bu kechasi odamni bir qo'rqitib, butun shifoxonani boshingizga ko'tardingiz. Nima bo'ldi o'zi sizga? Ana sinfdoshim Rashid tug'ilmay o'lgurdi, tug'ilgan kunga borgandim Rashidni. O'shani uyda bir 3-4 xil salat qilgan ekan, bir salatlari aynib qolganmi, achib qolganmi bilmayman. Yo'ribman. Mana jabrini ko'rib, oy, suv ichsam ham qusyapman. Kechqurun kelganingizda bu shifoxonani boshingizga ko'tardingiz. Oshqozoningizni yuvdik. Zaharlardan bartaraf qildik. Olim aka, katta rahmat Olim aka, sog' bo'ling. Endi bundan keyin oshqozonga botadigan ovqatlarni kechqurun yotar vaqtda oz-ozdan yeyish kerak. Xudo xolasa men yozib bergan dorilarni o'z vaqtida ichsangiz, tez kunda otday bo'lib ketasiz, Xudo xolasa. Boringizga shukr Olim aka, rahmat. Mayli, charchamang, sog'ayib keting. Men boshqa bemorlarim bor. Bemorlarimdan bir xabar olay. Keyinroq yana sizdan bir xabar olib ketaman. Rahmat Olim aka, boringizga Xudo shukr. xolasa yaxshi bo'lib ketasiz. Parvo qilmang, siqilmang. Rahmat. Turmang, turmang, turmang. Yotavering, bemalol. Men hali yana bir xabar olaman. Xo'p. Mayli. Rahmat. Qumsog'at aka, yaxshi bo'lib keting. Xo'p. Oy, onajon. Qumsoat, yaxshimisan? Ha, burga ketdimi? Qanaqa burga? Oshqozoni buzilganmi deyman. Qayt qilganim, qayt qilgan. Nafs deyish kerak odam, nafsini, to'g'rimi? Qanday nafsini tiyadi bu? Ha, bog'och to'yida uzum aralashtirib ovqat, suyuq ovqat, kamiga karam salat. Voy voy. Aralash quralash qilib tashladi degan. Poqqa tushirdi. Ha, o'zi aytadi-yu, nafs yomon. Ha, haytda o'ldi. Haytda o'libdi, ha. O'zi mana shunaqa ochapat edi, yoshligidan borki. Nima bo'lsa tiqaverardi, keyin kechasi bilan oyim bechora shifoxonama, shifoxona yurardi buni orqasidan. Shu ishtahasi bilan semirmagan. Ichida gijasi bormi? Nimadir bor, bilmadim men. Meni ko'rgani kelganmisanlar? Yo, o'ldirgani kelganmisanlar? Yo'q, Xudo shifo bersin, ko'rgani kelganmiz, ko'rgani kelganmiz. To'g'ri. Bu qara. Uyalmasdan, tortinmasdan aytaver. Yo'llari bitta choyxonalar bor ekan. Nima yeging kelsa ayt. Borib qozon kabobmi, shashlikmi, ha? Olib kelamiz. Olib kelamiz, sho'rvami? Kalla bormi? O'zi qayt qilib hech narsa yeyolmayapman, mazam bo'lmayapti deyapman sizlarga. Hech narsa kerak emas, rahmat. Yo'q, Alloh senga shifo bersin. Bo'lmasa bemorni ko'p bezovta qilish ham bo'lmaydi. Buyog'iga tushlik bo'lib qoldi. Biz ham borib tushlik qilib bitta ishlarimiz bor. Sen ya shifo bersin. Bo'pti. Hozir tushlik qilmoqchimisizlar? Ha. Tushlik qilmanglar, to'xtanglar. Ana xotinim bir narsalar olib kelgan. Ana stol ustida turibdi, ko'ringlarchi nimalar bor. O'shani yeylar, bekor uvol bo'lmasin, men yemayman. Qarachi nima bor ekan? Hozir, hozir qarang. Ey jonim. Tug'ilmayapmiz. Nega qara? Shashlik bor ekan. Olma, soqlar. Endi qanday bo'lar ekan, ha? Kasal ko'rgani kelib kasalni ovqatini yeyishadi. Osh bo'lsa yeringlar. Ha, yorikmi? Osh bo'lsa, yeringlar. Hop, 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 hop. Qolsin, qolsin. Osh bo'lsin, osh bo'lsin. Ey jonim. Voy oyijon. Voy dod. Voy. Voy oshqozonim. Ha, Rashid. Ey! Buncha qillaring ha, jim yot, kasallarga jim yotmaydimi? Chiqamiz bo'g'ib qo'yapsan. Sen ham pishirlama ya. Assalomu alaykum, Qumsoat aka. Va alaykum assalom. Ha, xudo xolasa ko'rinishingiz yaxshi. Rahmat olim aka. Sizni endi 4-qavatga umumiy xonaga ko'chiramiz. Bu yerda og'ir bemorlar bor-da. Xo'p. Xo'p. Mana. Xo'p, rahmat olim aka, xo'p. Xonaga, ha? Qumsot, shu chiroyli xonaga ko'chibdi-da. Nima deding? Avvalgidan ham zo'r ekan, ha? A, pastda og'ir bemorlar bor ekan. Shunga bu yoq tinch joy, Olim aka shu yoqqa joylashtirdi. Ha, 1-2 kunda menga javob berar ekan. Ancha yaxshi bo'lib qoldi dedi Olim aka. E, nimalar deyapsan? Qanaqasiga javob berar ekan? Men o'zim doktor bilan gaplashib qo'yaman. Hech ham javob yo'q. 10-15 kun maza qilib mana yerda yotib davolanib chiqasan. Nima? Shunda nimalama? 10-15 kun yotasan, deyman, yaraymisan? Nima deding? To'ppa to'g'ri. Ana shunday. Endi to'g'ri tushunasan, senga ko'p narsa yeyish mumkin emas. Mana borib bir narsa olaylik desak, mana yemaysan-ku, quruq kelaverdik, xafa bo'lmaysan lekin. Yo'q, mayli, mayli. Ha, otday bo'lib ketasan hali. Ha, nima deding? Kelganlariga To'ppa to'g'ri. Iya, ana. Ha, xudo buvani o'zi ham kelib qoldi. Keling, keling. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Kuyov bola, kuyov bola, assalomu alaykum. Keling, xudo buva. Assalomu alaykum. Kuyov bola, yaxshimisiz? Dada, assalomu alaykum. Damlimisiz? Yaxshi bo'lib qoldingizmi? Rahmat, Alloh rahmat. shifo bersin. Rahmat. Sizlar yaxshimisizlar Xudo buva, bolalarim? yaxshimisiz? Yaxshimisizlar? Yaxshimisiz, Yaxshimisizlar bolalarim? Qani, keling, xudo buva, Qani, marhamat. Yaxshimisiz kuyov bola? Ha, nima bo'ldi bu? Ancha yaxshiman dadajon. E, bu yoqqa qara. Hech yaxshi emas, xudo buva. Ko'ryapsan ahvolini. Ha, ha. Oshqozonni borib buzib qo'ygan-da. Ha, ha. E, unaqasi bo'lmaydi. Ha, oshqozonga bir narsa tushib tursa, ha, oshqozon keyin mahkam bo'ladi. To'ppa to'g'ri. To'g'rimi? To'ppa Biz to'g'ri. hovrab turibmiz mana. Nima dedik? To'ppa to'g'ri. Ha. Ay yasha. Bu bitta bitta kuyovlaringiz bor. Ha, Tezroq ha. tezroq hovrab tursalaringiz yaxshi bo'ladi. Ha, albatta, albatta. Jizzax yaqinmi senga har kuni kelib qovuragani. Ha, shunchalik kelyapsiz, rahmat. Og'rib o'tirmang dada, E, men Jizzaxga. qara, nima deyapsan? Xudo buva bor, ko'ngilda bo'lsa. Ha? Dunyoni Jizzax ekan-ku, dunyoni narchikasidan ham keladi odamlar. Nima dedik? To'ppa to'g'ri. Nima dedik? Kelamiz, to'ppa to'g'ri. Ha. Kelamiz. Ha, Kelamiz, sog' bo'ling. kelamiz. Endi ullarim menga ruxsat berasizlar. Hozir oxirgi avtobus ketib qolsa, men keyin borishim qiyin bo'ladi. Otaxon, Hop. hali Jizzax somsasini hamma maqtaydi. Ha, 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 kelishingizda 5-6 ta Jizzax somsalaridan olib kelingda. Hop, hop, hop. Ha? Hop, Voy. hop, hop. Ha, menga mumkin emas Jizzax somsa. Oshqozonimga botadi. E, Qumsoat nimalar tepsan? E, nima senga mumkin emas ekan? Senga mumkin emas bo'lsa, bu yerda qancha odam bor? Doktorlar bor, hamshiralar bor, sanitarkalar bor, tozaliklar. Shular yeydi, nima dedik? To'ppa to'g'ri. To'g'rimi xudo bu? To'ppa to'g'ri, to'ppa. Ha, shuning uchun ertaga ertalabdan kelolmang. Ha. Tushlikka to'g'rilab keling, tushlikka, Ha, tushlikka. ha, ha. Ha, nima dedik? To'ppa to'g'ri. Kuyov bola men turay. Uzoq yo'l, oxirgi avtobus ketib qolmasin. Qaynangiz bu tom beryapti. Issiqini, issiqlikni yeb oling. Mayli, men turdim bo'lmasa. Mayli, xudo Mayli, ularnim yaxshi yaxshi bo'ling. bo'ling. Oqibatiga ko'z tegmasin. Hop, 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 men ketdim. Rahmat dada, Ketdim rahmat. mana. Hop, Men hop. ketdim. Og'rib bo'lmang dada. Tushlikka keling, ha, tushlikka. Ha, tushlikka kelaman, Hop, tushlikka. Hop, hop. Ye, Qumsoat, ye, xudo bu qaynatang tilla odamda. Ha, nima deding? To'ppa to'g'ri. Endi men qara. Rahmat. Shu bemorni bezovta qilish ham yaxshi emas. Biz ham anaqa qilmaylik. Qara, o'zi uni qaynotasi nima olib kelibdi ekan? Olchi, ko'raylikchi. Hozir, hozir. Maylimi? Ko'rsak mayli. Mayli, mayli. Ha? Nimalar bor ekan? Oho, uzum, olma, ye, yaxa, manti ham bor ekan. Ha, dadajonim biladi-da, manti yaxshi ko'rishimni. Qanaqa dadajoning qaynatang bo'ladi? Dadang uyda o'tiribdi. Xullas, menga qara. Senga bunaqa narsalar yeyish mumkin emas. Ha, buyog'i tushlik bo'lib qolibdi. Biz buni o'zimiz yeyaveramiz. Senga bezovta qilmaylik. Kuchli dorilar ichgansan, endi uxla. Svetni o'chirib ichib ketamiz. Bo'pti. Mayli. Xo'p. To'xtanglar. Ha, bir dona manti tashlab ketinglar. Senga mumkin emas deyapmiz-ku, ya. Yur, ol, ketdik. Ya, mumkin emas senga. Men qara. Ha? Bu baliqlarni yesa bo'larmikan, yo'qmikan, ha? Mana sariqlar sazanga uchgan ekan bu. Haqiqatda bitta o'zi shifoxonami, yo baliq boqadigan joymi? Yo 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 yo. Shifoxona. Doktor ham kelmayapti. Ana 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 kelyapti. Ana ana. Bemorlar yurishini qara buni. Ha, bemorlardan xavotir olmaydi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalom, doktor yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Doktor Olim aka siz bo'lasizmi? Ha, men. Qanaqa odamsiz, ha? Ha? A, u doktor degan ertaroq kelib bemorlarga qarasa bo'lmaydimi? Hali kun qag'ib peshonamizga yetdi. Soat 10 dan oshib ketdi. Shunaqa ham anaqa bo'ladimi ya? Tinchlikmi, nima bo'lyapti o'zi? Do'stimiz yaxshimi? Qumsoat. Qumsoat aka kechqurun kelganda mana butun shifoxonani boshiga ko'tarib, butun hamma joyni ostin-ustun qilib yubordi. Katta buqani yuborganmi? Oshqozonini yuvdik. Xudo xolasa 2-3 kunda oyoqqa turib uyga javob beramiz. Faqat baqvat ovqat beringlar. 2-3 kunda emas. 10 kun yotish kerak kamida. 10 kun yotsa, keyin ruxsat Menga beradi. qarang, siz bilasiz, men bilamanmi? Men o'z ishimni mutaxassisiman. O'zi o'rtog'imizni bunaqa analaringiz bilan ko'rdingizmi bo'yningizdan? Hammasi bilan ko'rdim. Boringlar, ishlaringni qilinglar. O'z vaqtida davolansin, uyga javob beramiz. Xo'p, xo'p, Ha, ishlaringni qilinglar. G'alati odam ekan bu. Doktorlar ham g'alatisi bo'lar ekanda. Tushlik vaqti ham o'tib ketdi. Ha, mas'uliyatni his qilib, ha bitta kuyov bo'lsa, tezroq kelib havorasa bo'lmasmikan, ha? Ha, o'zi biluvdim kecha mujmalligidan. Deb, Boray, men charchadim, o'tiraman. Shular bilan o'zi quda bo'lmaylik degandim. Ham mas'uliyat ham yo'q, ertaroq kelib, havorasa nima qilar ekan, ha? Faqat o'zini o'ylaydi. O'tiravermasanglar, begimotga o'xshab, tor bor, balki o'tib ketgandir, havorab ketchi. Men charchadim, bu. Chiq bor havorabga, tevaga chiqib. Ha, bu yoqqami? Ha. Qumsoatdan qarachi. Qumsoat? Ha? Qaynotang kelmadimi? Ha, dadajon hali kelgani yo'q. Tinchlikmi? 2 soat bo'ldi kelib pastda o'tirganimizga, bosh soat ikkalamizni. Senlarda deb ertalab choy ham ichganim yo'q, somsa yeyman deb. Bilamiz qaynotang qachon keladi u? Tushlik vaqti ham o'tib ketdi. Kelib Solaymi? Yana dadajonmish. kelib qolar. Qachon keladi? Bilmasam men. Biz possa bo'lamiz. Xo'p, xo'p, xo'p. Ha, nima gap? Hech kim yo'q. Kamiga yana shumshigi yotyapti. Men nima qilay deb. Shunaqa ham mas'uliyatsiz bo'ladimi, ha? Qaynota degan tez-tez kelib, havorab qo'ysa bo'lmasmikan? Ko'p kuyovidan. Ya, xudo. Ya, assalomu alaykum. Bormisiz? Yaxshimisizlar? Yaxshimisizlar? Yaxshi kelibsizmi? Rahmat, rahmat. Qanaqangi- Ozgina kecha qoldim endi. Avtobus bo'lmadi-da. Shunaqa ham mas'uliyatsiz odam bo'ladimi ya? O'zi bitta kuyov bo'lsa, ertaroq kelib havorasiz bo'lmaydimi? Xudo bu qanaqa odamsiz? Avtobus sal kecha qoldi-da, kecha qoldi. O'zi kuyovim yaxshimi? Yaxshi. Hozir doktorlar aytdi, begona odamlar kirish mumkin emas ekan. Ha, shuning uchun bemalol avtobusdan qolib ketmasdan ketavering. Biz ketaveraymi men? Ketavering, o'zimiz havoralamiz. Xo'p, salomat bo'ling. Mana somsa olib keldim. Endi o'zinglar baham ko'rasizlar. Doktorlarga beringlar, xo'pmi? Ha, biz o'zimiz yemaymiz-ku. Hozir buni doktorlarga beramiz, hop, bemorga beramiz. Aza kuchga to'ladi. Siz men ketaveray, ketaveray. Ha, so'rab qo'yasizlar bo'lmasa. Xo'p, mayli, xo'p, xo'p, mayli. Xo'p, xo'p, mayli. Ana ketdi. Menga qara. Buni hozir doktorlarga, bemorlarga berishdan oldin o'zimiz bir ikkita yevolsak qanday bo'ladi? Qanaqa bemor, qanaqa doktor? Qarang. O'zimiz yeymiz. O'zi ayting-ku, mumkin emas. Qumsoatga. Bunaqa ketdik, xodim o'tdi. Ha, Qumsoat, ancha yaxshi bo'lib qoldingmi? Doktorlarga rahmat, shifokorlarga rahmat. Mayraxonga undan ham rahmat. Tomirga bittada tushadi. Baraka topsin shularga ham rahmat. Hamshiralarga. Mayli, mayli, mayli. Endi kelin ham deyman, safardami deyman-da? Ha, malaka oshirishda, o'qishda edi. Shunga akeza xavrab turasiz deb pul tashlab beruvdim plastigimga. Qurg'ur birovga kafil bo'lganman. Hamma pulni yechib olibdi-da. Mana kuyib o'tiribman. Seni oldingda ham xijolatdaman. Biror narsa olib kelay desam, endi to'g'riroq o'zi senga bunaqa kuchli ovqatlar ham yeyish mumkin emas, ha? Shuning uchun olib kelmayapman. Lekin shifoxonadan chiqqan shu pulni qaytaraman men. Albatta qaytaraman. Xo'p, xo'p. Ana qayni Muhiddin ham kelib qoldi. Kel Muhiddin. Bugunmi? Assalomu alaykum. Kel, kel, kel. Hoca yaxshimisiz? Muhiddin kel, qalaysan, yaxshimisan? Qalay, Muhiddin yaxshimi? Sog'laring yaxshimi? Kayfiyatlari yaxshimi? Kel, o'tir. Pochchani xavoranib kelibsan-da. Ha, pochcham qo'yib ketaydi. Ko'rdi payg'ambarlar sizlarga. Yaxshimisan? Avval nima olib kelding? Shashlik olib keldim, pochcha. Rahmat, rahmat. Qayerga qo'yay, pochcha? Olib kel, menga olib kel. O'zim ushlab turaveraman. Eng olib kel, shashlik. Shashlik olib keldingmi? Bunga qaranglar. Endi qayni pochcha sizlar suhbatlashib turinglar. Buyog'i tushlik bo'lib qoldi. Ha, men ham boray. Ancha bo'ldi kelganimga. Qumsoat menga ruxsat bersa. Buni olib ketyapman. Bir siq qoldirib ket. Yo'q, qizimisan? Ha? Yo'q, o'zingga o'zing dushmanmisan? Ha? O'lib o'lib qolsang nima bo'ladi? Senga kuchli ovqat yeyish mumkin emas. Hamma meni qo'limga qarayapti. Mana hozir hamshira deganimga Mariyaxonga beraman. Bugun hamshiralarga mazza qilib duo qiladi, yeb olishadi. Shuning uchun sizlar bemalol gaplashib o'tiringlar. Menga ruxsat. Xo'pmi? Xo'p. Nimaga Qumsoatni xafa qilasan, qaynatang kelmayapti deb qattiq gapiribsan, tilini ortib. Shu kerakmidi? Ayt senga. Avvalasiga men ertalab nonushta qilmagandim. Kamiga tushlik vaqtim o'tib ketdi. Chiqib o'zing ko'r deb aytding. Borib ko'rgani borsam, mana yotyapti. Yoqadimi menga? Mayli, ko'p gapirma. Muhiddinjonga rahmat. Qaynisi bunaqangi shirin shashlik olib kelibdi. Rahmat. Endi bitta gap aytaymi? Alo, choyxonada qarzlarimiz bor-ku. Xabaring bor-a? Ha. Ayoli malaka oshirishda. Ha. Endi o'zim kelolmayapman. Boysot aka, Ha. xo'jayindan xabar olib turing deb kelik qilib beruvdi. Yo'q. O'sha kelik pulini hammasini o'sha choyxonadagi qarzlari yo'q. Zo'r o'tdi. Shuning uchun men seni ichimizda aqlli deb aytaman-da. Qumsoatni ko'rgani kelgan odamlar sog' bo'lsin. Endi ertaga nima olib kelar ekan, ha? Bugun ham maza qilar ekanmiz-da. Ha, zo'r. Aka yoqyapti menga. Ha, yaxshi. Ya. Qumsoat xotini-ku. Ha. Yaxshi, yaxshi, yaxshi. Ko'rib qolmasin. O'tir, o'tir. Asta ket. Assalomu alaykum. Voy. Adashib qoldikmi? Aya, bu dadam-ku. Voy. Assalomu alaykum dadasi. Voy, bu nima ahvol? Doktor. Doktor aytdi, kuchli ovqat yemang dedi. Shunga kelgandan beri quruq suv ichyapman, ayajonisi. Voy, bu nima deganingiz? Menga doktor boshqa narsa degandilar-ku. Ha, kuchli-kuchli ovqatlar beringlar, kaloriyali kuchga to'lib ketadi degandi-ku. Oyijonim telefon qildilar, men shirin-shirin mantilar qilib berib yuboryapman deyishdi. Qolaversa dadam kelyaptilar, xabar olib turibdilar. Ha, bu somsalar, tandir kaboblar qayerga ketyapti dadajonisi? Assalomu alaykum. Iya, iya, qizim kelib qolibdi-ku. Assalomu alaykum. Voy, Manziyoda qizim, nevaram, yaxshimisan? Ha. Ukalaring yaxshimi? Ha, yaxshi. Kuyov bolasi yaxshimisiz? Yaxshi bo'lib qoldingizmi? Bu o'rtoqlaringiz menga yaqin aytuvdi. Har doim pastda kutib olardi. Yo'q bugun. Nima? Boy soat. Hali shifoxonadan chiqib olay. Ikkalangni kuningni ko'rsataman. Neuromed klinikasiga sizga jamoangizga katta rahmat. Bir safar emas, mana 3-4 safardan beri mana filmingizni tasvirga olishda ko'maklashyapsizlar. Sizlarga rahmat jamoamiz, mana ustozim Dilshod buva, Dilshod jamoa, Xuddi, Hasan akam, Altomiz, mana Jahongir akam o'zi ketdi. Sizga rahmat deymiz. Kasal bo'ldik. Bemorlarni sog'ayib ketdi. Ishlaring omad. Xo'p, olim aka, yaxshi bo'lsin. Sog' bo'ling.